shu kunlarda ayrim ijtimoiy tarmoqlar va iste'molchilar tomonidan elektr energiyasi ta'minotidagi uzilishlar kuzatilayotgani to'g'risida murojaatlar kelib tushmoqda ushbu murojaatlar yuzasidan tushuntirish berib o'tamiz ma'lumki joriy yilning 1 iyundan 3 iyunga qadar mamlakatimizning ayrim hududlarida qattiq shamol esishi natijasida daraxt shoxlarining sinishi va ayrim ko'p qavatli binolar tom qismining ko'chishi natijasida elektr uzatish tarmoqlarining shikastlanishiga olib keldi bundan tashqari shu kunlarda havo haroratining isib ketishi natijasida ayrim joylardagi transformator punktlarida iste'mol yuklamasi ortishi kuzatilib nosozliklar kelib chiqmoqda hozirda hududlar bo'ylab joylardagi hududiy elektr ta'minoti korxonalari mutaxassislari tomonidan avariyaga qarshi brigadalar tashkil etilgan bo'lib yuzaga kelgan nosozliklarni zudlik bilan bartaraf etish ishlari olib borilmoqda shu bilan birga hozirgi kunda 2021-2022 yigirma birinchi ikki ming yigirma ikkinchi yillar kuz qish mavsumiga puxta tayyorgarlik ko'rish maqsadida issiqlik elektr stansiyalari elektr uzatish tarmoqlari va gaz ta'minoti tizimidagi modernizatsiya va rekonstruksiya ishlari olib borilmoqda ushbu ishlarni xavfsiz bajarish maqsadida reja grafik asosida elektr va gaz ta'minotini tarmoqdan ajratilgan holda amalga oshirilmoqda eslatib o'tamiz elektr energiyasi ta'minoti bilan bog'liq masalalar bo'yicha o'n hamda gaz ta'minoti masalalari bo'yicha 1104 qisqa raqamlariga murojaat qilishingiz mumkin